Nodir, qara, sen uchun zo'r uchastka topib qo'ydim. Fasadi ham kattagina. Bu uyda ikkita oila bemalol yashasa bo'ladi. Bu uyimizni 4 sotu 9 ta xona, 2 ta sanuzel va 2 ta podvoli bor. Uyni obzor qilib beraman. Ko'rgin. Ukang bilan yashaydigan xonadon topdim sen uchun, ko'r. Bu yerda bizda mana kirurishimiz. Kirurishimiz mana shunaqa ko'rinishda. Bu yerda mana tegi podvol. Hozir mana sizlarga obzor qilib beramiz. Bu yerda bizda ikkita xona. Bu zal. Zal ko'rayotgan bo'lsanglar, kattagina. Mana shunaqa stol-stollar qo'yilgan, ancha buni mehmonxona sig'dirsa bo'ladi. Bu yerda bizda yana bitta xona. Bu xonamiz ham kattagina. Keyingi xonaga kirsak, bu yerdan ko'rayotgan bo'lsanglar, kattagina zal. Bu yerda bitta xona bizda yana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, detskiy xona qilib qo'yishgan. Bu yerda bizda yana родительский xona. Bu yerda bizda oshxonamiz. Bu yerda bizda choy ichadigan joy qilib qo'yishgan, shunaqa chiroyli televizor qo'yib. Bu yerda bizda sanuzel. Bu yerda bizda yana sanuzel. Bu yerda mana zal, ko'rayotgan bo'lsanglar, kattagina zal. Bu yerda yana bitta xona bizda. Zal ko'rayotgan bo'lsanglar, kattagina. Bu yerda yana bitta detskiy xona bizda.